Aziz vatandaşlar, muhojirotdagi o'zbek jurnalisti Ismat Xushevning Dunyo o'zbeklari teleloyihasining navbatdagi soni yana efirda. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan bismilloh deb bugungi ko'rsatuvimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Bugun 23 mart 2021 yil. Ona vatanımız Uzbekistan'da seyşembe tongi attı. Seyşembe kuningiz mübarek bolsun aziz vatandaşlar. Bugünkü dasturumuzni bizni jurnalist bolup şekillenişimizge kaysidir manada hizmeti singen haçanlardır Ismat Xushev jurnalist bo'lib, muxbir bo'lib, u kishining qo'llarida ishlagan O'zbekistonning birinchi prezidenti Islom Karimovning davlat maslahatchisidek muborak bir lavozim sohibi bo'lgan Odil Yoqubovdek buyuk o'zbek shoyi yozuvchisidan keyin O'zbekiston adabiyoti va san'ati gazetasida bosh muharrir bo'lib ishlagan O'zbekiston Milliy Universiteti Jurnalistika fakultetida yoki Jahon tillari universitetidan bilmadim kafedra mudiri bo'lib ishlagan va bugun Jahon adabiyoti jurnali bosh muharriri lavozimida hormay tolmay mehnat qilib kelayotgan O'zbekistonda o'nlab yuzlab shogirdlarga mehribon ustoz hisoblanib kelayotgan ajoyib inson, adabiyotshunos, olim, davlat va jamoat arbobi Ahmadjon Meliboyevning bugun tavallud kunlari ekan. Olis Kanadadan turib, bir paytlar u kishi bosh muharrir bo'lganlarida qo'llarida ishlab, u kishiga qarshi adolatni, diyonatni talab qilib ot surgan va yozuvchilar uyushmasining a'zosi bo'lmagan odam qanday qilib O'zbekiston yozuvchilar uyushmasining nashri, O'zbekiston adabiyoti va san'ati gazetasini boshqarishi mumkin deb yig'ilishlarda to'polon qilgan va yillar o'tib o'zining bu xatti-harakatlari ortiqcha ekanligidan Ahmadjon aka esa hamisha og'ir, bosiq, vazminlik bilan bizni bu xudbinliklarimizni yengib kelgan ajoyib bir inson. Va keyin prezidentning davlat maslahatchisi bo'lib ketgandan keyin ham o'sha shuh, shaddod, unga hech tinchlik bermagan Ismat Xushev bilan ishdan keyin billardlarda, dachalarda bemalol billard o'ynaydigan ajoyib bir inson Ahmadjon Meliboyevni men bugun olis Kanadadan turib o'zining navbatdagi tavallud kuni bilan chin yurakdan tabriklayman. Ahmadjon Meliboyevdan o'rganishimiz kerak. Og'ir, bosiq va birovlar yonib ketsa ham sukut saqlab o'tkazib yuboradigan, keyin bu yonib ketgan hayajonga tushgan odamlar o'zi u kishidan uzr so'rab xato qilganlarini anglab o'shanda ham u kishi ajib bir mayus o'ychanlik bilan, tabassum bilan yana hayotni davom ettirib ketadigan ajoyib bir inson bor bu dunyoda. Ahmadjon akani men bugun chin yurakdan tug'ilgan kunlari bilan tabriklayman va hozir dasturimiz tugaganidan keyin men Ahmadjon aka haqida yozgan bir maqolamni efirga dunyo o'zbeklarida e'lon qilaman. Odil Yoqubovning izdoshi, Safar Ostonov safdoshi, Ismat Xushevning ustozi degan sarlavhadagi bosh muharrir va davlat maslahatchisi bo'lib ishlagan Ahmadjon Meliboyev haqida u kishining siyosiy portretiga sharh e'lon qilamiz. Mana men sizga ko'rsataman maqolaning ko'rinishlari, mana u kishining suratlari, mana Islom Karimovning ro'parasida o'tirgan Ahmadjon Meliboyev va mana Abdulla Oripovning yonidagi Ahmadjon Meliboyev. Mana shu maqolani biz bir necha daqiqalardan keyin dunyo o'zbeklarida yana qaytadan e'lon qilamiz. Mana Ahmadjon Meliboyev. Va
Ahmadjon Meliboyev. Mana Ahmadjon Meliboyev. Hamisha ajoyib yoshlar bilan, shogirdlari bilan va hamkasb do'stlari bilan. Demak, dasturimiz tugaganidan keyin biz Ahmadjon Meliboyev haqidagi Odil Yoqubovning izdoshi, Safar Ostonov safdoshi, Ismat Xushovning ustozi degan sarlavhadagi maqolani dunyo o'zbeklarida e'lon qilamiz. Ahmadjon Meliboyevni men bugun yana bir marotaba olis Kanadadan turib tavallud kunlari bilan muborakbod etaman. Bu kishi Namanganga tutash Qirg'izistondagi Olabuqa rayonidagi bir ajoyib bir qishloqda tug'ilib o'sganlar. Men Ahror Ahmedov bilan u qishloqqa ko'p borganman. Odiljon Olimjonov degan iqtisod fanlari doktor, professor meni ko'p oborishgan. Ayniqsa hayotimning og'ir damlarida ishsiz qolib qamoqdan chiqqan paytlarimda meni mana shu Odiljon akalar, ahrorlar bir aylanib kelasiz, yuragi siqilmasin deb meni qamoqdan keyin mana shu Ahmadjon Meliboyevning qishlog'iga olib borishganda u yerda bir ziyoratgoh bor ekan. Odiljon aka borib bir pachka pulni o'sha akani imomnimi u kishini oldiga qo'yganda mana shu nimaladir dedi. Keyin u kishi uzoq duo qildi. Shu qamalib chiqibsiz, shu ko'rganingiz oxirgi bo'lsin deb men juda ta'sirlanganman. Hayotda biz ko'p yaxshilik ko'rdik birovlardan, lekin qamalganingda senga mana shunday munosabat qilsa birov, bu Odiljon Olimjonov bilan Ahror Ahmedovlarning menga ko'rsatgan muruvvati edi. Ahmadjon Meliboyevni iltimosi bilan, bu kishi prezidenti davlat maslahatchisi, lekin mana shu Ismat qamoqdan chiqibdi, oboringlar bizni qishloqdagi o'sha ziyoratgohlarda bir nima qilsin, haligi aytinglar o'qishsin, Ismatjonning yo'li ochilib ketsin deb. Bu bir. Ikkinchidan, men qamoqdan chiqqandan keyin uyda siqilib yotasiz, hech kim sizlik so'rab kelmaydi. Haligi qamalgan odamsiz, prezident qamagan bo'lsa qo'rqadi hamma, faqat yaqin bitta ikkita odamlar qo'rqib kechasi kelishi mumkin xabar olgani. Tembola men hukumatda uyda turaman, hamma, butun atrofim hukumatda a'zolar, hamma mendan qo'rqib qolgan. Islom Karimov qamaganmi, Ismat Xushov muttaham, qochinglar, uzoqlashinglar deb. Ana shunday bir paytda Safar Ostonov degan ajoyib bir inson, meni 40 yillik akam, shu kishi shofyor yuboribdi. Ertalab 5 tayyor bo'lib turing dedi, hayron qoldim, mashin keldi, oshga olib borishdi. Ertalab 5 toshkentliklar osh qiladi, haligi to'ylarda oshga borib, endi ketayotgan paytimizda hammani to'xtatib, Xudo anda tarafdan meni kimlarga qo'shib olib bordi Safar aka bilmayman. U yerda bir ikkita yaxshi qadrdon akalar bor edi, Toshkentda juda taniqli mashhur kishilar, ko'cha tarafdan, hukumat tarafdan deb o'ylamang, ko'cha tarafdagilar mart keladi. Ana o'shalar aslida og'ir kunlaringda, ana shular haligi qilib o'qib, nima tarafdan, Xudo tarafdan deb birinchi bo'lib Ismat Xushovni o'qishdi. Men o'zim yo'qotib qo'ydim, meni yelkamga zarbob choponlar yopib, keyin Safar akani o'qib va boshqa kishilarni o'qib men yomon ta'sir qilganman. O'lgunimcha mana shu esimdan chiqmaydi. Shu uchun Safar Ostonovni men bir umr ustoz va aka deganmanki, men qamoqdan chiqqanda hamma mendan qo'rqib, meni ko'rishga kelishdi o'rniga telefonlarini o'chirib qo'rqib yurganda Safar Ostonov, o'shanda bu kishi prezident ma'muriyatida davlat maslahatchisining birinchi o'rinbosari edi Safar aka. Mana shunday mardligi bor. Sa'dulla Hakim davlat maslahatchisi edi. Ahmadjon Meliboyev ham davlat maslahatchisi. Ana shunda Safar aka meni oshga to'yga olib borib, u demak uyushtirgan, atay aytgan, ana uni o'chiringlar da Ismatni yozinglar. Bu qamoqdan chiqdi, ruhi cho'kib yuribdi. Bunga chopon yopinglar to'yxonada, hammani ko'zini oldiga. Ana shunday qilib sekin-asta men qamoqdagi nimadan chiqa boshlaganman. Ruhiyatidan, qamoq ruhiyatidan, iskanjasidan. Mana meni hayotga qaytargan kishilar, biri Safar Ostonov, ikkinchisi Ahmadjon Meliboyev
virtual. Ana Ahror Ahmedovga bugün Sharq nashriyotining bosh muharriri va iqtisod fanlari doktori Odiljon Olimjonovga aytib, bizni qishloqqa olib boringlar deb meni bular juda katta mehmon qilib, shunda Ahmadjon Meliboyevni akalari bular 7 ta aka-uka ekan, akalarini uyiga olib borganlar, akalari men bilan suhbatlashib, meni ko'nglimni ko'tarib, Ahmadjon Meliboyevni juda oddiy, halol bir oilada katta bo'lganlarini, bu kishining akalari bilan suhbatlashib, men Ola Buqa rayoni haqida gapiryapman, Qirg'izistondagi vodiyga shuning nom Namanganga nima qo'shni. Ana shunday ajoyib bir menga yaxshilik qilgan odamlardan biri bugun Ahmadjon Meliboyevni men yana bir bor olis Kanadadan turib tug'ilgan kunlari bilan muborakbod etaman. Maqolani dunyo o'zbeklari O'zbekistonda ochiq bemalol o'qib olishlaringiz mumkin. Dasturimiz davom etadi. Xo'p, demak aziz do'stlar, bugun men tez gapiraman chunki birinchi dasturda men nima qilishim kerak? Ko'p narsaga ulgurishim kerak. Keyin ikkinchi va uchinchi dastur ham bo'ladi. Bugun juda ko'p bizni gapiradigan gaplarimiz. Demak, birinchi bugungi eng muhim aytadigan narsa hammani diqqat e'tibori bugun Chiroqchida kecha biz aytgan odam o'ldirish bilan tahdid qilgan voqea nima bilan tugadi? Deyishyapti, bilasiz, kecha biz Ichki ishlar vazirligiga kelgan telefon suhbatlari audiosini efirga qo'ygan edik. Yana shuni eshitib, keyin suhbatimizni davom ettiramiz. Demak, eslatib o'taman, O'zbekistonda odamlarni o'ldirish bilan tahdid qilish, bular hammasi jinoiy ish bo'lish kerak. Demak, eslatib o'taman, Chiroqchida bir mafiya haqida bizga shikoyat qilgan yigitni nega dunyo o'zbeklariga shikoyat qilasan? Ismat Xushka deb o'sha mafiya o'g'li va xotini bilan hujum qilgan Spark mashinasida. Demak, sakkiz minut bo'ladi bu muzika deb yozishyapti. Unaqa qilmanglarda, sakkiz minut biz nima qilamiz? I needed an online store for my jewelry design business, so shop here powered by Google. Bu da kaçıp zor zor radyoya
Demek mana biz hazır kechagi tele dasturimizda hop nimani efirga qo'ydik. Kechagi tele dasturimizda ichki ishlar vazirligini 01 yoki 02 qo'ng'irog'iga qilingan audio yozuvni efirga qo'ydik. Demak, qabul qilindi, siz bilan bog'lanishadi dedi. Endi biz Sirdaryoga bu yigitga yuzlanamiz. Qani Ulug'bek bu Tog'ayev nima bo'ldi? Ulug'bek Tog'ayevga kim bog'landi? Qani? Assalomu alaykum Ismat aka Mahmudovich. Yaxshi, kecha prokuraturaga chaqirib shu masalalarda kecha menga o'ldirmoqchi bo'lib tajovuz qilgan masalasida ish qo'zg'a. Men u yerda aytdim, faqat meni tan jarohat yetkazish, meni pichoqlab o'ldirib qo'yish ham mumkin edi, mashinadan bosib ketish ham mumkin edi. Bu tan jarohatingiz yo'q degandan keyin aytib, bunday tan jarohatingiz yo'q ekan, ekspertdan o'tmasangiz ma'muriy bo'ladi dedi. Oldingi jinoyatlarichi, men o'lgandan keyin nima foydasi bor deb aytdim. Shuncha jinoyat qiladi, buni qamamaysizlar. Shuncha aybini buyna qo'yib qamab jarg'izlar, buni qamoqda o'tirib chiqsin, bir aql kirsin bunga dedim. Tergov siri bor, o'zimiz bilamiz. Tergov qani o'rganib chiqayiq, qani xulosa kelamiz dedi. Bu Saidilla mafiya, Saidilla Batir deputat tillasida yopilib ketgan jinoyatlarni ochingizlar, ko'p yil bo'lgan yo'q, 3 yil, 2 yil bo'lgan ekan. Dedan olib borsa 5 yil bo'lgani bor. Mutxmana ayiqqa shil bo'lgan. Ochingizlar shu narsani dedim. Bozorni noqonuniy ishlatib kelyapti ekan necha yildan beri. Necha yildan beri noqonuniy ishlatib ketganmiza, shu shuncha haftada tushgan tushimda davlatga qaytarib to'lasin bu dedim. Iyiga pul chiqmay ketdi. Qonuniyidan xabarim yo'q deyapti, prokuror aytyapti. Xabaringiz bo'lmasa men xabarim bor dedim. Mana hujjatlarim barini ma'lumga, savdo ma'lumiga taqlab berganman dedim. Haqqini uni ham dedim. Haqiqiy bozor kimning nomida u bozor qildi? Haqiqiy bozor qildi ham chaqirdi. Bizda kim ishlatib kelayotgan ekan dedim. Kim ishlatgandan keyin unga soliq to'lanmaydi dedim. Ko'ramiz, bozor masalasini ham ko'ramiz, mirtiq masalasini ham, oyiq masalasini ham. Mana birov urib YouTube'ga chiqqanligi ham davlatning da'vosi bor, hammasini o'rganib chiqamiz dedi. Endi ko'radim, ko'rmaydim uni xudo biladi endi. Xotinning gapini eshityapsizku, prokuraturani qo'lga olib qo'yganmiz degandek gapiryapti. Sizlar chaqirib tergov qilyapti, nega bizlar chaqirmaydi? Sizlar qasarsam yuribsizlar deb aytyapti xotinning gapi endi. Aytmaydi, shu bo'l, telefonimga gaplashmaydi u birov bilan. Demak, men xotinning gaplarini eshitdim. Prokurorlar hammasi o'zimizdan. O'zing yugurib o'lib ketasan. Bizni hech kim tergovga chaqira olmaydi degan gaplar bor menda. Men uni kerakli joylarga, o'sha chiroqchidagilarga yubordim. Demak, xo'p. Bularga davlat qonuniy jiddiy chora qo'llashini, qonuniy chora qo'llashini so'rayman. O'g'li
mana xotini o'z jinoyatchiligini yana bir isbotlab berdi. Bu narsa shunday qolib ketsa, keyin bundan da battar jinoyatchi bo'lish aniq bo'ldi. Uning qamalishini talab qilaman men, qamalishini. Jinoyati qamalishiga 2 marta, 3 marta qamalishiga yetadigan jinoyati bor. Nimaga 1 marta qamamaydi? Bundan shunchalik qo'rqadimi davlat? Ya davlat ojizmi buni olibdi, shiftning olibdi, boyning olibdi. Bu odamni zudlik bilan ichkari olguncha men uyimdan tashqari yuragimni hovuchlab chiqaman. Uyimdan tashqari har qanday o'ylamay chiqarmayapman men. Bir taksini chaqirib, uyimdan minib ketmasam qo'rqaman ko'chaga chiqishga. Ichkari olib turishga ehtiyot chorasini qo'llab ichkari olib keyin tergov qilish kerak mana. Qochib ketishi ham mumkin qamoqchini bilgandan ketdim. Avvalam qochib ketib, qamoqchidan sal oldin qochib ketib, yo'qolib qolib, davlatga ahmoq qilib, ko'p odam tayoq yeydi. Rahmat aka, bo'ldi, yaqinladim. Hayriyat. Mana demak, hayajon bilan bu odam bir joyda yoshirinib turibdi. Mana shu gaplarni shoshib-shoshib bizga aytdi. Demak, prokuror Bahodir aka, chiroqchilik prokurori. Agar mana shu mafiyani, jinoiy ishini ko'rmasangiz, biz sizga qarshi urush ochamiz. Chiroqchi rayon prokurori o'z o'rniga mutlaqo noloyiq deb. Menda bir papka, ikki papka material to'lib ketgan siz haqingizda. Men hokimga aytdim, viloyat prokuroriga va respublika bosh prokuraturasiga, yana bosh prokuror sizni himoya qilish mumkin. Biz erta yoyindim bosh prokurorga qarshi tanqidiy alohida bir dasturda efirga balkim bugun uzatamiz. Men tayyorman. Demak, Chiroqchi rayon prokuroriga bog'liq ko'p narsa. Birovni tahdid qilib o'ldiraman deb haligi qilgan odamni jazolash kerak. Unga bir aytibdiki, bir yering ko'karmagan bo'lsa, pichoq yemagan bo'lsang, ma'muriy jazo qo'llaymiz debdi. Bu kimga bunaqa matallarni ertaklarda o'qiysiz? Demak, Chiroqchidagi voqeani biz o'z nazoratimizga olamiz. Endi aziz do'stlar, bugungi dasturimizda men sarlavasini Ulug'bek Ashur O'zbekistonga qaytyapti deb sarlava qo'ydim. Nima uchun bunaqa dedim? Demak, Jizzaxga o'tamiz. Bugun men Jizzaxda Jizzax haqida gapirishdan oldin men sizlarni yodingizga bir yaqin o'tmishda Forish tumani hokimi Abduvali Mustanovga qarshi uyushtirilgan shantajlar haqida bilasiz, biz ko'rsatuv qilib Abduvali Mustanovga nisbatan shantaj qilayotgan ba'zi bir blogger va kishi ig'vogarlarni nima qilib chiqqan edik? Tanqid qilib Bu forishda bu kishi juda katta bunyodkorlik ishlarini amalga oshirayotganini faktlar bilan, video lavhalar bilan aytib chiqqan edik. Men hozir mana shundan gapni boshlashimga sabab tak, men hozir bitta narsani topib, demak, dasturimizni mana nihoyat, demak, bugun quvonchli xabar shuki, Abduvali Mustanov Bilasiz, yaqinda u kishi Jizzax viloyat hokimining birinchi o'rinbosarligiga o'tkazildi. Biz u kishini o'z vaqtida bo'lgan tuhmatlardan, haqoratlardan, shantaj va sabotajlardan imkon qadar himoya qildik. Adolat g'alaba qozondi va u kishi bugun Jizzax viloyat hokimining birinchi o'rinbosari. Lekin Forishda u kishi boshlagan adolatli ishlar mana bittasi Forishda tarixda İslom Karimovni 27 yillik davrida ichimlik suvi kelmagan. Bugun ne baxtki Shavkat Mirziyoyevni sharofati bilan mana shu Forishda Abduvali Mustanovni hokimligi ostida boshlangan o'sha savobli ish nihoyasiga yetdi, g'alabaga erishdi. Mana bugun forishliklar quvonch bilan toza ichimlik suvini o'z hududlariga yetib kelganligini bizga quvonch bilan aytishyapti. Qizilqum, Uzunquruq, Forish yangi suv tarmog'i rekonstruksiya tuman markaziga suv yetib keldi. Mana tuman markazi. Hozir bu yerda spitaniya ishlari amalga oshirilyapti. Birinchi marta tarixda Forishga, markazga ichimlik suvi keldi. Bu juda katta quvonch forishliklar uchun. Mana
Endi bu joylar gullab yashnaydi. Qarang suvlarni sharqlab olibdi. Birinchi promovkasi bo'lyapti. Yo'ldagi suvlar chiqib ketyapti. Qo'rdagi. Suv chiqqaniga mana bugun 2-3 kun tozalash ishlari davom etyapti. Demak, men bugun olis Kanadadan turib 18 kilometr uzoqlikdan Forish tuman markaziga mana shu Abduvali Mustanov rahbarligida boshlangan ichimlik suvi nihoyat yetib kelib butun forishliklarni quvonchi mana shu Navruzda cheksiz ular prezidentga, davlatimizga juda katta minnatdorchilik tuyg'ulari bitilgan maktublar bitishgan. Menda ular hammasi turibdi. Men alohida bir efir qilsam ehtimol o'qib berarman. Bugun qisqagina qilib mana shuni aytib, demak, bu quvonch bilan men butun forishliklarni tabriklayman. Demak, Abduvali aka Mustanov boshlagan izgu ish elni toza ichimlik suvi bilan ta'minlash muammosi forishda hal etildi. Prezident bergan qo'ygan vazifa sharaf bilan bajarildi. Yillar davomida Forish tumani aholisi kutgan toza ichimlik suvi mana shu Navruz arafasida nihoyat Forishga yetib keldi. Men bu xabar bilan butun forishliklarni tabriklayman va bugun Jizzax viloyat hokimining birinchi o'rinbosari bo'lib ko'tarilib ketgan to'g'ri ma'noda mana shunday lavozimga munosib bu kishi boshqa katta lavozimlarga ham munosib ajoyib bir inson Abduvali Mustanov. Men viloyat Jizzax viloyat hokimi baxtli odam ekan mana shunaqa birinchi o'rinbosari bor. Bular endi birgalashib Jizzaxdagi barcha adolatsizliklarni bartaraf etib Jizzax xalqining qalbida Shavkat Mirziyoyev bugun O'zbekistonda joriy etayotgan adolat va diyonat tuyg'ularini o'rnatib odamlarning qalbida ertangi kuniga umid va ishonch tuyg'ularini uyg'otadilar va Jizzax gullab yashnayotgan boshqa Qashqadaryo va boshqa vodiydagi viloyatlar kabi Sirdaryoday O'zbekistonning baxtli aholisi yashaydigan boshqa viloyatlar bilan hamqadam safar qadam tashlab o'zlarining nurli va nurafshon manzillariga albatta yetadilar. Endi men yana Jizzaxda bugun Jizzaxdan biz bugun qaytmaymiz. Men anchadan buyon Ulug'bek Ashur, bu Ulug'bek Haydarov degan Kanadada bizdan 500 kilometr, 600 kilometr uzoqlikda Kanada juda keng mamlakat. Men agar bugun Torontodan uchsam Vancouverga qarab Ulug'bekning yurtiga samolyot 6 soat uchadi. Samolyot. Shunaqa keng behudud Kanada. Ana shu yerda Ulug'bek Haydarov istiqomat qiladi. Bilasiz, negativ dasturini nomi. Men uni birinchi dasturini efirga uzatganda uni tabriklagan va nega negativ bu deb hayron qolgan edim. Keyin bilsak, Ulug'bek Ashur O'zbekistondagi ijtimoiy siyosiy hayotdagi illatlarni juda shafqatsiz efirlarga olib chiqdi. Ba'zan urushdik, ba'zan aytishdik, ba'zan tortishdik. Kelishmay nimalar haligisida tuyg'ular taloshida u meni aytadi: "Ismat aka, men sizni hurmat qilaman. Siz yaxshi, iste'dodli jurnalistsiz, lekin bir daryoni bu burchidasiz, hukumat tarafidasiz. Men bu burchidaman. Bir g'oya yo'lidagi kurashni ikki qirg'og'idamiz ekalamiz" dedi. Men aytdim: "Yo'q, hali bitta qirg'oqqa tushamiz. Siz ham baribir O'zbekistonni yaxshi ko'rasiz" deb shunaqa bir talashib, tortishib, ba'zan juda qattiq urushib ham qolamiz, lekin bu bizda aka-ukachiligimizga dog' tushurmaydi. Men eng muhimi Ulug'bekning qalbida O'zbekistonga nisbatan, Shavkat Mirziyoyev mamlakatda olib borayotgan islohotlarga nisbatan toza bir ishonch borligini yaxshi bilgan edim. Kim qattiq tanqid qilsa O'zbekistonni, bilingki, faktlar bilan u juda qattiq yaxshi ko'radi. Shu ma'noda O'zbekistondagi boshqa xorijdagi jurnalistlarga qaraganda men Ulug'bekni hurmat qilaman. Boshqa jurnalistlarni teledasturlarida qora bir tuyg'ular, qanaqadir bir o'zini alamzadaligi, boshqalari
bo'lishi mumkin, lekin Ulug'bek Ashurning yuragi toza. U O'zbekistonni rostdan ham gullab yashnashini, O'zbek xalqi rostdan ham adolatsiz mulozimlardan tezroq xalos bo'lishini chin yurakdan istaydigan ko'ngli toza bir diyonatli yigit Ulug'bek Haydar. Men buni bugun birinchi marta aytmayapman, bilasiz. Men Ulug'bek Haydarov o'zini negativ dasturini efirlarga uzata boshlagandan buyon men Ulug'bekni hamisha himoya qilib kelaman. Bugun men o'zimni quvonchimni sabab aytishimga sabab biz hozir keling dasturimiz sal cho'zilsa ham Ulug'bek Ashurning kuni kecha e'lon qilgan eng so'nggi videosini efirga qo'yamiz. Bu video to'laligicha bugun Shavkat Mirziyoyev rahbarligida rostdan ham gullab yashnayotgan O'zbekistonning bir bo'lagi Ulug'bek Ashurni Ulug'bek Ashur qilib shakllantirgan jurnalistik maktabini umr nimalarini o'tagan diyor Jizzax haqida Ulug'bek Navruz munosabati bilan butun jizzaxliklarga o'z ham yurtlariga o'zini jurnalist qilib shakllantirgan ustozlariga rostdan ham ajoyib bir Navruz tabrigini yo'llabdi. Birgalashib Ulug'bekning ruxsati bilan biz uning videosini efirga qo'yamiz. Mana bugun Navruz olam do'stlarimga gullar tutarman. Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Va nihoyat 2021-yilning Navruz kuniga yetib keldik. Navruz bayramini yaxshi ko'raman. Bu men uchun xuddi Qurbon hayit bayrami kabi o'ta quvonchli, samimiy va inson yuragiga yaxshilik yuklaydigan bir bayram. Navruz bayrami azal-azaldan ota-bobolarimiz, qadimgi ajdodlarimiz tomonidan nishonlanib keladi. Navruz bilan birga ona yeriga yangi kuch, yangi hosilning debochasi kirib keladi. Dunyoda bayramlar ko'p, lekin ularning birontasida yasharish va yangilanish, yaxshilik va bag'rikenglik, tabiatni asrab doimo u bilan birga yashash kabi ruh va falsafa yo'q. Bir so'z bilan aytganda, Navruz bu bayramlarning bayramidir. Shuning uchun bugun aziz tomoshabinlar, hurmatli muxlislar, barchangizni Navruz bayrami bilan chin qalbimdan tabriklayman va bugungi negativ dasturida sizga bayramona kayfiyat, ya'ni pozitiv ulashishga qaror qildim. Bugun sizlarga Navruz bayramini Jizzax shahrida qanday nishonlashgani haqidagi video lavhani namoyish qilaman. Nima uchun aynan Jizzax shahridagi bayramni dersiz? Chunki men jurnalist sifatida aynan Jizzaxda shakllandim. Aynan shu shaharda men muxbirlik faoliyatimni boshlagandim. Jizzax shahridagi yetuk jurnalistlar, televideniya xodimlari, muharrirlari meni tarbiyalashdi. Jurnalistikaning murakkab labirintlarini aynan jizzaxlik ustozlarim tufayli tanidim, o'rgandim. Fursatdan foydalanib men bugun jizzaxlik ustozlarim, jurnalistika yo'lida tanishgan, birga ishlashgan do'st va birodarlarimni Navruz bayrami bilan tabriklayman. Aziz jizzaxlik ustozlar, hamkasblar, to'g'ri bugun juda ko'pchiligingiz bilan turli g'oyalar tarafdorimiz. Bir masalaga siz yondashgan tomondan men bugun yondashmasman balki. Lekin bu degani men sizni unutdim, sizga raqib bo'ldim degani emas. O'zbekiston o'z taqdirini o'zi quryapti. Va uning kelajagi uchun siz ham men ham o'z bilganimizcha hissamizni qo'shib kelyapmiz. Alloh nasib bir kuni yana sizlar bilan ko'rishamiz va ishonamanki, bu kunlarga oz vaqt qoldi. Aziz tomoshabinlar, hurmatli muxlislar, bugun negativda negativ bo'lmaydi. Zotan bugun bayram, barchamiz bir-birimizga faqat pozitiv ulashishimiz kerak xolos. Yana bir bor barchangizni Navruz bayrami bilan tabriklayman. Let me ask you something. Does this censure feel like a compromise to you? You might. No compromise on horsepower either. Ulug'bek Ashurning so'zlariga quloq solaman.
kemalaklar yaraşadı boylariga. Bog'laridan ketmas bo'lib kirgay bahor. Oyu yulduz raqsga tushar to'ylarida. Baxti buyuk bunday go'zal yurt qayda bor. Tabrik uchun so'z Jizzax viloyati hokimi Ergash Alibekovich Salievga. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, qadrli mehmonlar, jizzaxliklar. Avvalan sizlarning timsolingizda viloyatimiz aholisini yurtimizga qutlu qadamlar bilan kirib kelayotgan bahor, yasharish va yangilanish ayomi Navro'z olam bilan chin qalbdan samimiy muborakbod etaman. Tunga ko'z suray dehqonim yurtim. I needed an online store for my jewelry design business. Demak, Jizzaxdagi Navruz tantanalarini Ulug'bek Ashur dasturi orqali tomosha qilyapsiz. Do'stlar, mana Ulug'bek Ashur negativ dasturining muallifi. Ni tonki Navruz munosabati bilan o'z ona yurti, u vodiyda tug'ilgan bo'lsa ham, Jizzaxda kamol topgan. Jurnalist sifatida Jizzaxda shakllangan. Demak, Ulug'bek Ashur o'z yurtiga, o'z hamkasblari va ustozlariga bir Navruz armog'oni qilibdi. Negativsiz, pozitiv ko'rsatuv qilibdi. Men bugun uni bir hamkasbi sifatida O'zbekistonga bo'lgan cheksiz mehru muhabbati uchun Shavkat Mirziyoyevni islohotlarini chin yurakdan g'alaba qozonishini istagan ko'ngli toza, ajoyib bir insof, diyonatli yigit sifatida, talantli va iste'dodli jurnalist sifatida mana shu qilgan ishidan juda minnatdor bo'ldim. Va u boya nutqida biz ham mana shu yurtimizga, Jizzaxga borib sizlar bilan ko'rishish, diydorlashuv kunlari iloyim yaqin qolgan bo'lsin dedi. Men bugun efir orqali O'zbekiston prezidentiga, Shavkat Miromonovichga shaxsan murojaat qilmoqchiman. O'zbekiston oliy rahbariyatiga, prezidentga taklif beruvchi davlat maslahatchilariga, xorijdan O'zbekistonga kelmaganiga 10-15 yil bo'lgan, uzoq yillar kelmagan har bir insonni albatta eng avvalo davlat xavfsizlik xizmatining ruxsati bilan mamlakatga kiritiladi. Men davlat xavfsizlik xizmati rahbari Abdusalom Azizovga, u kishining birinchi o'rinbosarlari Botir Tursunovga, ichki ishlar vaziriga Po'lat Razzoqovich Bobojonovga, tashqi ishlar vaziri Abdulaziz Komilovga, yana kimlar bog'liq xorijdan boruvchilarni mamlakatga kiritish uchun Bojxona qo'mitasi Mahmudjon Azimovga kuni kecha Chinozga borib juda katta xayriya ishlarini amalga oshirgan ajoyib inson Mahmudjon akamiz Bojxona qo'mitasining rahbari va boshqa tegishli idora rahbarlariga men bugun bir jurnalist sifatida iltimos bilan murojaat qilaman. Ulug'bek Ashur O'zbekistonga yomon niyat bilan xorijda turib dasturlar tayyorlamaydi. Bu yigitni keling O'zbekistonga taklif qilaylik. Ulug'bek O'zbekistonga borib, Shavkat Mirziyoyev amalga oshirgan o'zgarishlarni, bunyodkorlik ishlarini o'z ko'zi bilan ko'rsin. Jizzaxda o'zi shakllangan ijodiy guruh bilan uchrashuvlar qilsin, ularning savollariga javob bersin. Bugun yangilanayotgan, yasharib borayotgan har bir odamlarning qalbida Navruz
paydo qilyapti O'zbekiston hukumatı. Ana shularni o'z ko'zi bilan ko'rsin. Zora negatif dasturlarini sekin asta pozitif dasturlarga aylantirish uchun biz Ulug'bek Ashurga bir zamin yarataylik. Asos beraylik O'zbekistonni. U begona emas O'zbekistonga. Uni har bir tele dasturida O'zbekistonga juda cheksiz muhabbat, odamlarga mehr, muhabbat, ehtirom va prezident u bu gapni aytmaydi hech qachon. Men aytayapman, Shavkat Mirziyoyev islohotlarining chin yurakdan g'alaba qozonishini istaydi Ulug'bek. Men shuni yaxshi bilaman. Ana shu uchun men bugun bir tashabbus bilan chiqaman, chiqmoqchiman efir orqali. Ulug'bek Ashurga O'zbekiston o'z darvozalarini ochishi kerak bo'ladi. Demak aziz do'stlar, men hali qarayman hozir, agar vaqtimiz qolgan bo'lsa men yana bitta nimani efirga qo'yishim kerak bo'ladi. Demak vaqtimiz bor shekilli. Xo'p, demak men Jizzax viloyat hokimi haqida ikki og'iz gapirmoqchiman. Men Ergash Soliyev Alimbekovichni shu bugunga qadar dabdalasini chiqarib tanqid qilib kelardim. Biror marta Jizzax hokimi haqida men ismini ham tilga olmaganman. Faqat tanqid qilarkanmiz. Bu ham noto'g'ri ekan. Birinchidan Abduvali Mustanovdek ajoyib bir insonni o'ziga birinchi muavinlikka olishni tepadan so'ragan. Bu bir. U kishining yoniga Abduvali aka kelgandan keyin men bir siskanib tushgan edim. Qanday bo'ldi bu deb. Bugun esa Ulug'bek Ashurda Jizzax viloyati haqidagi teledasturni ko'rib, men rostdan ham Jizzaxda juda katta bunyodkorlik ishlari qilinayotganiga ochiqli ishonch hosil qildim. Biz nima uchundir ko'nglimizda negativ fikrlar bu kishi haqida bo'lgani uchun Jizzaxdagi yutuqlardan ko'z yumib keldik. Faqat Forishni tan oldik, faqat Zominni tan oldik va boshqa joylarga e'tibor qilmaslikka harakat qildik. Lekin aslida bu noto'g'ri yondashuv ekan. Bugun Ergash Soliyev rahbarligida Jizzaxda juda katta o'zgarishlar bo'lganini men mana shu Ulug'bekni videosi orqali ko'rdim va qalbimda Jizzaxning bu hokimiga nisbatan ham mehr va ehtirom paydo bo'ldi. Buni kim qanday tushunsa, shunday tushunsin. Biz bugundan boshlab Jizzaxda mana shu odam rahbarligida va uning birinchi o'rinbosari Abduvali aka Mustanov rahbarligida amalga oshirilayotgan bunyodkorlik ishlarini adolat bilan, xolislik bilan, ijobiy tomonlarini ham kengroq yoritishga harakat qilamiz. Mana ko'rdingizmi? Vek jivi, vek uchis degan bir gap bor ruslarda. Bir umr yashab, bir umr o'rgan deb. Men bugun Ulug'bekni bitta videosi bilan Jizzaxda bo'layotgan shu qadar inqilobiy o'zgarishlarni men ko'rib, rosti biroz uyaldim. Jizzax viloyat hokimini faqat tanqid qilib kelganimdan qarang. Odamlarni yuzidagi quvonch, hamma raqsga tushgan, tayyorlangan buncha narsalar bu ularni buyruq bilan qilib bo'lmaydi bularning. Hammasi xalq chin yurakdan Navruz bayramiga, sayliga chiqqanidan. Keyin bu Ergash akani o'zi ham juda normalli odam ekan. Uzun bo'yli, kelishgan, uni nutqini qarang. Qog'ozga qaramay qanaqa chiroyli ovozi xuddi diktorlarning ovozidek nimaga tushar ekan? Mikrofonlarga tushadigan normalli juda bir sog'lom bir toza qalbdan chiqayotgan ovozlar meni maftun etdi. Tovush sehri, tovush zalvori ham juda ko'p narsani anglatadi. Demak, biz rostdan ham Jizzax viloyatiga hokim etib tayinlagan O'zbekiston prezidentining ishonchi bilan Jizzaxga hokim bo'ladi. Biz shunga qaramay tanqid qilib keldik. Noto'g'ri tanlangan bu odam deb. Bu odam to'g'ri tanlangan ekan. Bizni ba'zi bir ustozlarimiz Toshkentdagi bizni chalg'itib keldi. Jizzaxda hokimini qo'ymaymiz Ismatjon deb. Mana bugun bilsak biz xato qilgan ekanmiz. Demak biz Jizzax xalqini yana bir bor mana shunday hokimi bilan, mana shunday hokimni birinchi o'rinbosari bilan Abduvali akadek va Ulug'bek Ashurday mard tanti, halol, pokiza tuyg'uli, iste'dod sohibi bilan chin yurakdan muborakbod etamiz. Jizzax gullab yashnaydigan vodiy ekanligini men bugun Ulug'bek Ashurning mana shu 14 daqiqalik ko'rsatuvi orqali his qildim va men bugun qaytadan Jizzaxni uning yangi viloyat hokimini kashf etdim. Bugungi dasturimiz tugashidan oldin demak men Jizzax viloyati rahbarlaridan biri mendan iltimos qilgan bitta
yoqimli missiyani bajarib bu dasturga demak yakun yasaymiz. Demak biz bugun dasturimizda dasturimizni Abdulla Oripovning bir nimasi bilan tugatamiz. Jizzaxda juda ko'p ishlar qilingan ekan. Qarang, biz uni faqat tanqid qilib ko'rmay qolmiz. Shuncha qilingan yaxshi ishlarni. Bu juda yomon bu. Demak, Abdulla Oripovning kuni kecha 80 yilligini nishonlagan buyuk o'zbek shoirining bir she'ri bilan bugungi dasturni yakunlaymiz. Men uzoq davrlar qaroqchi bo'ldim. Shu yo'lda toblandi aql va yurak. O'zimdan o'tganim meni o'zim bildim. Sen nega qaroqchi bo'lmog'ing kerak? Men yopiq qo'rg'onda yashadim qo'rqib. Najot devoriga tirmashdim uzoq. Sen nega dunyoga qaraysan hurkib? Nega sen bo'lishing kerakdir qo'rqoq? Qasamxo'r dunyoda kun ko'rmoq uchun aytmagan yolg'onim qolmadi biror. Senchi hiylakorlik qilasan nechun? Senga o'tirik aytish nimaga darkor? Duch kelgan kimsaga qildim xushomad. Oyog'in yaladim mushukday hatto. Egildi bir zamon tik bo'lgan qomat. Bu holni senga hech ko'rmasman ravo. Endi sen bobolar shavkatiga boq. Aktyordek soxtakor shohlarga to'lma. Men hayot qo'lida bo'ldim o'yinchoq. Baxtsiz yashab o'tdim. Sen baxtsiz bo'lma. Eng buyuk she'rlardan biri. Demak, bugungi dastur she'rida yakun topadi. Hammalaringizga yaxshi va yorug' kunlar tilab xayrlashamiz. Omon bo'linglar.